Tortib berasizmi? Hop. Keling, bolajon, nima xizmat? Menga ham tortib bering. Oddiysidan bo'lsin yo zo'ridan beraymi? Bilmadim, zo'ridan. Bitta shunaqa zo'ridan bor. Дубайский shokolad eshitganmisiz? Malinali мусс desertchi eshitganmisiz? Unda qarang, bizda ikkalasini jamlanmasi bor. Pistali tort, 3 qavat bo'ladi. Birinchi qavatida pistani shunday mayda aralashtirib olgan biskvit, ikkinchi qavatida муссовый desert, uchinchi qavatda yana pistali desert. Ustidan mayin pistali shokolad qoplangan. Turishini qarang, ishtahani ochadi, yo'q. Tatib ko'rmasangiz bo'lmaydi buni. Keyin tatib ko'rasizmi? Ana shunday olasiz buni. Ko'ring. Мощный. Buni tatib ko'rasizmi, yo'qmi? Buni ichini kesib ko'rsatam, menga yoqdi, sizga ham yoqsa kerak. Bir bo'lak menga qoldi, rozi bo'lasiz, uydagilarga ham yoqsa kerak.